Bay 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 bay. Komfortli mashina. Mana orqa ham ochildi yana bitta. Zakazga bo'lib ketdi bag'i, xudo xolasa. Namiz Toyota Alphard avtomashinasi nechinchi yilaga? Mana avtomatski yopilyapti do'stlar. Mana hozir bu yerda ham knopkasi bor ekan ko'rindi. Eshigini kruz kontrollarimiz bor. İkkita eshigi birdaniga ochiladi. Ana olmasa. Yo yo yo. Nima forasiz-a? Gapni ko'rsatib beraylik. Ana eshiklari yopilyapti. Aka yarim pulimiz naqd aka. Qolganini bo'lib berish varianti yo'liga ham kelishamizmi? Misol uchun 5000 dan boshlasak-chi? 5000 dan boshlasak, variantga ham imkoniyati bor. Kraskasi toza, boshqa mashinaga barterga kelish imkoniyati bor. Bunga ham 5000 berib turib variant qilsa bo'laveradimi? Bunga ham variant bor. Bunga ham misol uchun 4000 bersak, bunga kelishamizmi? 4000 berilsa, 1 yilgacha variant qilish imkoniyati bor. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Aziz obunachilar, Inamarka mashinalari kelgan ekan. Mana do'stlar, birin-ketin sizlarga tanishtirib o'tamiz. Xudo xolasa video yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yinglar. Videoni boshladik. Eng birinchi avtomashinamiz Toyota Alphard avtomashinasi nechinchi yilaga? 2007-yilda ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinamiz tonirovkalik. Old orqasini hozir ko'ramiz, ichki holatlarini ko'ramiz. Balonlari yaxshi holatda, sakadiskalik ushbu avtomashinamiz. Xo'p, mana ichki holatlari juda ham komfort. Bunisi bu oynalarimizni tushiradi, shunaqa. Aha. Kilmit kontrol, kruz kontrollarimiz bor. Ikkita eshigi birdaniga ochiladi. Ana olmasa. Yo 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 yo. Ana olmasa, narigisi yo'q. Bagajni ham ochilyapti, ana. Orqada oldida shopirda oldida knopkasi bor ekan. Mana bu yeri. Nari tashqaridan ham knopkasi bormi buni? Bor, bor, bor. Tashqaridan ham bor. Keyin ularni bosib, eshikni ruchka qilsa ham bo'ladi mana. Ruchka qilsa ham bo'ladi. Yopildimi? Keyin uni qayta bosib bitta bossa ochilaveradi. Ana olmasa, juda ham komfort bu mashinamiz. Odamni zeriktirmagan mashina ekan. Xo'p, yillarini so'radik, ma'lumotini so'radik. Mana ichki holatlari do'stlar, koja material sidinalarimiz, ichki holatlari juda ham yumshoq. Bo'lganda ham oilaviy semyonli mashina ushbu avtomashinamiz. Optiminavta kelyapti ekan, yo'lda qilib kelishtirib berishadi buni. Hop, oldini ochsak sizlarga. Oldini ochildi. Hozir orqalaridan ham bitta ko'rsatamiz. Mana bu tomondan ko'rinishlari, yoppa ko'rinishlari do'stlar. Xo'p, degan orqasini ham bitta ko'rsatsam, hozir Alloh ochilmabdi do'stlar. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Mana. Xo'p. Mana. Avtomatski yopilyapti do'stlar. Mana. Hozir bu yerda ham knopkasi bor ekan ko'rindi. Eshigini ham yopib forasiz-a, bitta ko'rsatib beraylik. Ana. Eshiklari yopilyapti. Bay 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 bay. Komfortli mashina. Mana orqa ham ochildi yana bitta. Zakazga bo'lib ketdi bag'i, xudo xolasa. Ana, ana. Voy, yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa aka. Xudo xolasa. Bu 3 abyon motor, a? 3 abyon motor, 16 ta klapanlik. Yo, V-obrazlik 16 ta klapan, 6 ta Porsche 24 ta klapan. Uzr, adashib ketdim. Gidravlikamiz, ABS sistemamiz bu yerda. O'zini konditsionerlari ham bor. Hamma yo'g'i bor. Motor moy yemaydi, rasxoti yo'q. Bu benzinmi, dizelmi? Benzin. Benzin. Akazga bir promoy stanovka qilsak bo'laveradi. Metan qo'yilaveradi. Xohlasa, xohlasa. Akkumulyatorlarimiz yaxshi. Bo'ladi. Kraskasi qanaqa aka? Zavodsk joyi pechat, kraskasi yo'q, chizilgan qirilgan joyi yo'q. Narxi qancha buni? Oldi orqa kamerasi bor. Zadni vid, передni kamera. Tiptronik, parktronik hamma yo'q bor aka. Buni narxi qancha? 15 ming. 15 ming. Jinda yo'lida qilaylik, optimal narxda deb qo'ydim obunachilarimizga. Xohlasa. Yo'lida qilib kelishtirib beriladi. Boshqa mashinaga misol uchun Devoga ham kelish imkoniyati bormi? Ustidan? Bo'ladi. Devoga ham ustanovka qilsak bo'lar ekan, ya'ni barterga kelish imkoniyati bor ekan. Aka, yarim pulimiz naqd aka. Qolganini bo'lib berish varianti yo'liga ham kelishamizmi? Kelishamiz. Misol uchun 5000 dan boshlasak-chi?
5000'den başlasak, variant yakam imkaniyatı borakan. Bir yılga çakı birazsın mı? Bolar. Bir yılga çakı variant imkaniyatı bor. Hop dostlar bana, yapma görünüşleri. Nabattaki avtomaşinamız. Biraz başka çay kamp telse de. Bu yam Hyundai. Alphard, Toyota Alphard. Toyota Alphard. Yangi Vixas. Yangi Vixas. Ana, bu yam. Bay. Bu maşinanı alış gereken. Biliş gereken dostlar bana. Oyna kötar gişlerimiz. Bakı oynaların Legorovkası bir yerde. O korundu gün bitti hemen. Bana dostlar. Yapma korunuşları. Yürgen'e kança bunu? 104 mi? Yılı? 15 mi? Abi yılı netçe? 2012. 2012 yılda işlep çıkarırken. Hop oldu orkasını açamız. Maloşlu svetteyken. Comfort bana dostlar. Materyal sidinalarımız. Oldu kısımları bir yerde. Bana barlarımız. Japonya'nın maşinası. Bana. Bunu yap. Bu yerde bana knopkalar, stabilizator tügmelerimiz borakan bu yerde. Başka koşumca cihazlar. Bu yerde navigasyon sistemimizden borakan ha? Bor navigasyon, GPS. GPS, hamio var. Numaralarımız, skorlarımız, tiptronik. Avtomat. Avtomat, tiptronik. O bu nedir? Hop. Bana. İki abiyom ligi. İki tur bu abiyom. Ha, iki tur abiyom motor ligi. Hop, kendisiyleri bana dostlar. ABS sistemimizden bor. Korunma yaptı. ABS sistemimiz kayırdı. ABS var. ABS var. O bolada. Nariki tarafı, çaf tarafı. Aha. Avtomat diski. Bu ruçlu. Ha, bir tamamı ruçlu kompüter. Tamamı ruçlu, bir tamamı avtomat. Ana. Ha dostlar, bu tamamı görünüşleri. Orkaları hem ruçlu. Şunaqa mı? Ana. Bay. Dinalar aylanadı. Hamasi dinalar aylanadı. Bu yam çürülürdü. Bu yam çuadı. Sizinle çuadı bu yam. Oldu dediler aylanadı. Bakası aylanadı. Bu da maşın avurotu. Bu yam avurotu. Bunun narxını körsətsək? 21 min. 21 min. Keliştir verilirdi. Xo bolada. Bu benzin de. Benzin havası. Kraskası? Yok. Toza. Kraskası toza. Başka maşınaki barterge? Keliştin köniyatı var. Bunga 5000 berib turib variant qilsa bo'laveradimi? Bunga variant boshqa mashinaga barterga ham kelish imkoniyati bor bunga. Xo'p bo'ladi. Bank orqali ham kelishsa bo'ladi. Navbatdagisi Toyota Alphard. Stannoy svetdagisi do'stlar, qiziqqanlar uchun. Xo'p, bunisi nechinchi yil? 2006. 2006 yurgani? 2006. 130 ming. 130 ming kilometr yurgan. Xo'p. Bu ham rushnoy. Yo'q, ikkala eshigi buniki mexanikchi. Mexanikchi. Bor panorama. Ha, panorama tom mana do'stlar. Narigilarda yo'q-a panorama tomi. Ha do'stlar, juda ham komfort mashinamiz. Oh, ana bo'lmasa. Bu yerdan ham legrovka qilish imkoniyati bor do'stlar, mana o'zi ochilyapti. Polojeniyada ochiladi. Ikki xil polojeniyada ochilar ekan. Ha, bo'ladi. Bu yerda knopkalarimiz, o'sha eshiklarning legrovkasi. Bu yerda ham luklarımız var. Ushbu avtomashinamizda mana bu tomondan ko'rinishlari, tablolari ham o'zgacha. 3 avion motorligi. Xo'p bo'ladi. Buni ham kraskasi toza. Toza. Mana do'stlar, sidinasi aylantirib qo'yilgan buni. Yashichi o'zingizga moslasangiz bo'ladi uni ham. 3 avion motor deyapti ABS sistemamiz. Ammo birinchi ko'rsatganimizdaqa konditsioner gidrolika, bularki gidrolika emas, elektronika emas. Ha, gidrolikski. Mana gidrolika. Bo'ldi. Gidrolika. Xo'p, buni ham kraskasi toza. Toza kraskasi. Kraskasi toza. Orqa tomondan bitta ko'rsatib qo'ysam, chizilgan, qirilgan joylari yo'q. Yo'q. Mana shu mashina turishi deyilyapti. Optimal narxda kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Xo'p, yana nechi xil variantda bor aka? Olib kelib beraveradimi? Olib kelaveradi. Svetida ham olib kelib beraveradi, xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Buni narxi qancha aka? 15 mingdan. Bu ham 15 mingdan kelishtirib beriladi. Boshqa mashinaga barterga variant ki imkoniyati bor. Bir yilgacha variant qilib beraveradi, xudo xolasa. Navbatdagisi qorasi? Qora Alphard. Qora Alphard ushbu avtomashinamiz. Jinni tilimam nima bo'lyapti? Xo'p. Ko'rishamiz bu ushbu avtomashinamiz. Sidinalari Scarlett. Mana do'stlar, ushbu avtomat. Eshiklari avtomat deyilyapti. Akkumulyator o'tirib qolgan, almashtirib beraveradi. Ha, bu yaqinda kelgan do'stlar, ushbu avtomashinamiz hali yuvilmagan, tozalanmagan. Mana ichki holatlari, bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p, ana ochilyapti, mana yoppa ko'rinishlari sizlarga. Mana bu yerda mana havolarimiz legrovka qilingan joyi. Bu ham 3 avion motor bo'lish kerak.
Ha, 3 avion motor, mana akkumulyatorlarimiz. O'tirib qolgan ekan. Zaryad qilsak bo'ldi ekan. ABS sistemamiz, gidravlikamiz, 3 litr avionli motorimiz, antifrizlarimiz bu yerda. Antifrizlar bu bo'ladi. ABS. Hamma yo'g'i bu joyda. Klaskasi toza buni ham. Klaskasi toza. Narxi qancha deyapsiz buni? 15000. 15000 kami bor. Oxiri taqalgani qancha atrofida berib yuborasiz? Nahardor kelsa 10 mingda atrofida ham berib yuborasizmi? 10 mingda. Jinda tepasida. Xo'p bo'ladi aka, xo'p bo'ladi. Boshqa mashinaga, Vertiga variantga imkoniyati bor. 1 yilgacha variant qilib beramiz deyshtdi. Navbatdagisi nechinchi yil? Prestige 2007 yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha buni? 110 000 yurgan. Mana do'stlar, balonlari holati yaxshi. Va bunisi koja aralash material ekanda. Juda ham komfort. Alcantarano deydimi shunaqa ekan do'stlar. Ha, mana zamishni. Xo'p bo'ladi, koja salon. Mana do'stlar, barlarimiz juda ham boshqacha. Buni ham xaladinlik bor ekanda demaga. Barida. Xo'p bo'ladi mana. Ulari disklardiki. Aha. Жёсткий диск дейді. Аха. Камера. Задний вид передний камера билан жиһозланган. Хо болады. Сенсор, климат контроль. Аха. Автопилот хама йогы бар. Худо халаса, мана бу томонда яппа көрүнүштөрү. Адденник пассажирларга кондиционерimizi легировка кылсак болот экен, худо халаса. Аркада пассажирларга адденник бөлүнгөн кондиционерлер. Кондиционерлер өзлөрү легировка кылады, бу жерден легировка кылыш системаларыбыз бар, мана достор. Xo'p, mana orqadan ko'rinishlarini bitta ko'rsatsam sizlarga. Mana yoppa ko'rinishlari. Mana orqasini hozir yopamiz, ko'rsatamiz. Orqasi qana dizaynda turibdi. Shuni ham ko'rsatishga harakat qilamiz mana. Bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p, bunisi eng komfort variant degan, xudo xolasa. Juda boshqacha yoqdi menga mana do'stlar. Orqadan ko'rinishlari. Xo'p, elektro paket, elektro full ushbu avtomashinamiz. Kraskasi toza. 3-5 avion motor. Mana 3 avion deb o'ylabman. Ha, sportivni rejimi ham bor ekan. Xo'p, bular motorini bitta ko'rsak buni. Ha, buniki boshqacha ekanda. Ha, 3.5 avion motor. Xo'p, gidravlika, ABS hammasi bor. Xudo xolasa, mana do'stlar, yoppa ko'rinishi. ABS datchigini ham. ABS datchigimiz mana do'stlar, bu yerda ekan. Xo'p bo'ladi. Narximiz qancha buni? 13 000 kami bor. Ha, buni ham bo'lib berish varianti yo'li bor. Bank orqali bitqizsa bularga bank beradimi? Bank beradi. Nomerlar taqilgan, taqib berilaveradi. Bagajga solib berganmisizlar? Bagajga solib berilgan nomerlari bor, tayyor beriladi. Firmani nomida bemalol aformeniya qilsa ham bo'ladi. 5 million chiqimi bor. 5 million. Ha, 3 million. Ha, 3 million. Ha, Toshkentda 5 million bo'layotdi. Yangi kelganda. Hozir 3 millionga Farg'onada bo'layapti. Boshqa mashinaga barterga ham kelish imkoniyati bor. Devo dan boshlab kelishlaveradi, xudo xolasa. Xo'p, navbatdagisi Honda. Hyundai Step. Honda. Nechinchi yil bu? 2008. 2008-yinchi yil bu. Hali malolitrajli 2 avion. 2 avion motor. Xo'p bo'ladi, mana ichki holatlari, sportivni rejimlari ham bormi buni? Bor. Hozir ichki holatlarini bitta ko'rsatamiz. Xo'p, mana do'stlar, yoppa ko'rinishlari, tablolari juda boshqachami, tarpetalari. Boshqa buni. Juda ham zo'r. Xo'p bo'ladi, hozir ko'ramiz. Xudo xolasa bizda ham qachondirlar ishlab chiqarilsa zo'r bo'lardi shunga o'xshash mashinalar. Ha, bu yerimizda eshigimiz bu yerda mashina qo'yib qo'yibdi, shu sababli ochib bo'lmaydi. Hozir ochyaptilar, ana ochdilar akamiz. Ana. Buniki nechchi? 2 avion motor ekan bumiz. ABS sistemamiz. Hali gidravlika. Bay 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 bay, yangi de turibdi-yu hali bular. Xudo xolasa. Yurgani qancha dediz aka? 104 000 km yurgan avtomat korobka. Necha bosqichlik? 6ta yo 7talikmi? 6talik. 6talik, 6ta bosh, 6ta bosqichlik. Mana yoppa ko'rinishlari yana bir qator ko'rsatib bersam sizlarga. Orqalardan ko'rsatsam endi. Mana do'stlar, orqadan ko'rinishlari. Xo'p, eshigini och, yopaylik, bitta ko'raylik, ko'rsatib beraylik orqada ko'rinishlarini ham. Ana, ana. Ularda ham avtomat bo'lgan eshiklar aslida. Ha, elektro paket. Nimalarimiz, eshiklarimiz elektro paket ekan. Ha, buni narxi qancha ekan? 11 000 kelishdir beriladi undan ham. Ha, boshqa mashinaga barterga? Kelishish imkoniyati bor. Bunga ham misol uchun 4000 bersak bunga kelishamizmi? 4000 berilsa 1 yilgacha variant qilish imkoniyati bor.
bemalol murojaat qila olasizlar do'stlar, yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Ushbu avtomashinalarimiz Marg'ilonda turibdi do'stlar. Xudo xolasa yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Bozorlaydi bersan aka, sog' bo'linglar.